Onang ham bir ishlar o'xshamayapti-ki. O'ylayverib, o'ylayverib miyamda megabayt qolmadi. Jon, siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, ishlaringiz ham o'xshab ketadi. Ey, san jim turda. O'zi hammasiga saybdorsan. E, man nima qildim? O'zingiz eplab bir ish qilolmaysiz-da, keyin yana aybni menga to'nkaysiz. Tavba qildim. Ey, aslida hamma ayb sanda, tushundingmi? Mana shu uyga kelin bo'lib kelganing bu sani aybing. O'rtoqlarim aytgandi. Uylansang ko'karib ketasan, boyib ketasan, ishlaring 5 bo'ladi degandi. Ko'karish qayoqda? To'kilib ketganman. Man при чём hozir? O'zingiz-ku ishdan ishga sakrab yuradigan. Odam degancha bitta joyda ko'karadi, tushundingizmi? San mani aytyapsanmi? O, yigitni o'zi bilan o'ynashsang ham, omadi bilan o'ynashma. Jon, siz bitta narsani tushuningda. Odam maqsadiga erishishda xuddi hojatxonaga shoshayotgandek harakat qilishi kerak. Uni bu maqsadi yo'lida hech kim to'xtata olmasligi kerak. To'g'ri aytasan, xotin. Sen menga zo'r motivatsiya berding. Men hammasini tushunib yetdim. Demak, men harakat qilishim kerak. Bugungi ishni ertaga qoldirma deyishgan. Dadasi, mani to'g'ri tushunganingizdan xursandman. Bu ishni bugundanoq boshlashim kerak. Demak, men hojatxonaga borishim kerak. Rahmat senga, xotin. Rahmat.